Lekin o kunlarning har bir daqiqasi esimda. Bu yoqami? Bu yoqqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ye, keling Muqaddasxon. Kelinglar. Yaxshimisiz opa? Xizmatlar bilan charchamasdan yuribsizmi? Ibrohim aka, kuyovingiz. Ha, shunaqami? Xo'p, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Hormanglar. To'yni qachonga belgiladinglar? Xudo xolasa, yaqin oylar ichida bo'lib qoladi. Shunaqami? Albatta sizni taklif qilamiz. Birga bo'lasiz. Xudo xolasa, albatta boramiz. Endi kuyov bola, Muqaddasxon qizimizni yaxshi bilamiz. Kelajagi porloq. Ajoyib qiz, juda ham bilimli. Qobiliyatli vrach. Amaliyotlarni ham shu poliklinikada bizni oldimizda birgalikda o'tagan. Endi har ikki kunda hozir ham biz bilan birgalar shu yerda. Mehrimiz tushib qolgan, ajoyib qiz. Xosiyat opa, tekshiruv natijalari bilan tanishib chiqdingizmi? Ha, tekshirib chiqdim. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Ha, kuyov bola, sog' bo'ling. To'yga ichingizdan chiqmasin. Xo'p. Rahmat. Shoshmang kuyov bola. Endi Muqaddasxonni buguncha bizga qoldirib turasiz. Azgina yozuv-chizuv ishlarim ko'payib ketganida maylimi menga yordam berib yuborsa? Mayli, o'zining ishxonasi-ku, qolaversin. Telefonlasharmiz. Mayli, xo'p. Xo'p, xayr. Yaxshi boring. O'shanda ishlarimga yordam beradi deb meni xonada olib qo'ygandilar. Esingizdami? Siz ketganingizdan keyin u tekshiruv natijalari yomon chiqqanini aytdi. Keyin meni operatsiya qilishdi. Operatsiya? Ha. Meni bundan xabarim yo'q. Sen amaliyotga ketdim degandingku. Muqaddas Surxondaryoga ketgandi. Amaliyot o'tagani. Qaysidir bir tumaniga. Bilmaysizmi, qaysi tumanga ketgan ekan? Xullas. Men farzand ko'ra olmas ekanman. Qayta-qayta tekshirtirdim. Hamma shu xulosani aytdi. Farzand ko'rmasligim muqarrar ekan. Shundan keyin sizni butunlay unutishga qaror qildim. Men o'z baxtsizligimga sizni sherik qilishni istamadim, Ibrohim aka. Bu nima qilganing, Muqaddas? Yo'q, men to'g'ri qaror qildim. Sizga bu haqda aytib bo'lmasdi. Unda siz mendan kechmasdingiz. Sen baribir menga aytishing kerak edi. O'ylab ko'ring, qanday qilib odam sevgan insonini baxtsizlikka torta oladi? Ko'ra bila turib, sizni farzand dog'da kuyishingizga qanday chidardim? Siz men uchun qanchalik qadrli, aziz inson edingiz. Sizni baxtsiz ko'rgandan o'lganim yaxshi edi, tushunyapsizmi? Men unday qila olmasdim. O'g'lingiz 5 yoshlar chamasi, a? Ha, yaqinda u 5 ga to'ladi. Qizingizchi? U ham katta bo'lib qolgandir. Men ko'rganda kichkina qizaloq edi. Sen uni bilasanmi? Ha, bilaman. Xotiningizni ham ko'rganman. Bir kuni ishdan qaytayotsam, bir ayolni katta yuk mashinasi urib ketibdi. Yonida qizchasi, kolyaskada chaqalog'i. Ularni olib, mashinaga o'tkazib, kasalxonaga olib bordim. O'sha yerda sizni ko'rdim. Oilangiz, farzandlaringiz borligini, baxtli ekanligingizni ko'rib, men juda ham xursand bo'ldim. O'shanda to'g'ri qilganimga amin bo'ldim.
Ha, zerik değil mi? Çerçeme değil mi? Korniyem açık etkendir. Yürü oturup gelemez. Keçiriz opa. Maşina urib yuborgan ayolni qayerga olib ketdi? Keçiriz. Nima bo'ldi? Men turmush o'rtog'iman. Ahvoli qalay, doktor? Jiddiy narsa yo'qmi? Chiqib keting, chiqing. Nega bunday bo'ldi? Sayyor. Ahvollari yomon emas. Tuzumisan? Rengingga tushirding. Qo'rqitib yubordinglar-ku. Ahvolda singan chiqqan yeri yo'q. Doktor, faqat xulosani oling. Ahvoli yaxshimi? Keyin hammasi hal bo'ladi. Bolalarga hech narsa qilmadimi? Qanday bunaqa bo'lib qoldi? Shafyor qochib ketibdi. Hozir ko'ring yo'q, yaxshi. Kim olib keldi sizlarga bu yerga? Doktor. Doktor, ahvoli qalay? Hammasi yaxshimi, doktor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ushlab tura olmaysizmi? Xo'p, mayli. Hozir dadasi chiqadi. Kel qizim. Asal bola, shirin bola. Yaxshi bo'lib qolar ha? Yaxshi bo'lib ketadi, xavotir olma. Bolalar qani? Bolalarni bemorni olib kelgan ayol olib chiqib ketdi. Qani bir ko'raychi. O'sha ayol senmi deng? O'zingni ham tanitmay ketib qolibsan. Sayyora tog' o'lgunicha seni gapirardi. Buni qara. Qismat deganlari shu bo'lsa kerak-da. Muqaddas. Men o'sha voqealarni yuzingga solish uchun kelgandim. Seni menga xiyonat qilib, kimgadir almashib tashlab ketgansan. Mendan yaxshisini topgansan deb azob chekib yurgandim. Men xudbin seni ayblab yurganimda, sen azob chekib, meni o'ylab yurgan ekansan. Xatlarimni olganmiding? Yo'q. Olgansan, o'qigansan. Lekin qanday chidading? Bir kun kechirasiz. Tushunasiz deb ishonardim. Sen haqingda yomon o'ylaganim, yomon gaplar yozganim uchun meni kechir, Muqaddas. Chaqirtirgan ekansiz Ibroqim Usmonovich. Ye, keling. Assalomu alaykum. Keling. Sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. Marhamat. Shunga chaqirtirgan edim. Xo'p. Bosh barmog'ingizda suyagi bormi? Tushuna olmadim. Bosh barmog'ingizda deyman, suyagi bormi? El qatori bor. Lekin baribir tushunmadim. Gap shundaki, Hazrati Xizrdan kim nimani so'rasa, vojib bo'lar ekan. Ammo Xizrni ko'pchilik ko'rar ekan u. Bilmasdan beparvo o'tib ketishar ekan. Shuning uchun oqibatda ko'p yaxshi narsalardan quruq qolishar ekan. Xizrning bir belgisi esa uni bosh barmog'i bo'lmas ekan. Shuning uchun aytishadiki, kimni ko'rsang, Xizr deb bil. Nega menga bu gaplarni gapiryapsiz, tushunmadim. Eh. Gap shundaki, siz menga 15 yil oldin yo'qotgan yaqin odamimni topib berdingiz. Yeah. Agar men
Hazreti Hızır'ını özüm körganımda ham. Xuddi shu narsani so'ragan bo'lardim. Tushundim İbrahim Usmonovich. Nega shahar kasalxonasiga serqatnov bo'lib qoldingiz desam, ha? Rahmat sizga. Yo'q, menga emas. Buyrog'ingizga rahmat deng. Ya. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketyapsanmi? Bo'shashga ariza yozdim. Men bu yerga odamlarga yordamim tegadi deb kelgandim. Uzr, sizni ham bezovta qilib qo'ydim. Muqaddas. Taqdir bizni yana uchrashtirdi. Taqdirdan qochib qutula olmaymiz. Bekorgamasdir. Mana uni olib qo'y. Buni onam senga atagan edi. Sayyoraga ham berganim yo'q. Bu seniki. Muqaddasxon, sizni ketyapti deb eshitdim. Shu gap rostmi? Shunday bo'lib qoldi. 2-yanvardan boshlab o'rnimga yangi vrach keladi. Men ketmasam bo'lmaydi. Hech bo'lmasa yangi yilni birga kutardik, Muqaddasxon. Yo'q, yangi yil oilaviy bayram. Siz ham uni o'z oilangiz bilan kuting. Ota-onam o'lgandan beri yangi yilni yo yo'lda yo ishda kutaman. Mayli, o'rganib qolganman. Sizga suyanib qolgandim-da, Muqaddasxon. Hozir mana bular sizga. Agar o'qishni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, o'zim sizga yordam beraman. Yig'layapsizmi? Qo'ying, sizga yig'lash yarashmaydi. Kulib yuring. Qani, kulingchi. Mana bu boshqa gap. Siz nima qilaman endi? Yangi yilni qanday kutsang, bir yil xuddi shunday o'tadi deyshadi. Yig'lamang. Mayli. Mayli, yaxshi bo'ling. Xayr.
Albatta keladi. Albatta. Aldamayapsizmi? Rostdan keladimi? Keladi bolam. Keladigan bo'lsa-chi, menga shirinlik olib kelmasin. Poliga o'xshagan gapiradigan tutib kelsin, xo'pmi? Qarang aka. O'g'lim. Ana bolalar nimalar qilyapsizlar? Archani yasatyapsizlarmi? Hozir to'xtab turgin. Qani endi shirinliklarni olib kechimingiz. Yuraqqa. Borib, likopchalarni olib kelgin Nargiz. Ana, bo'ldi. Voy, qarvar bo'ldi qigin. Qani bera qol menga. Aka, mana bularni qayoqqa ilay? Kelib o'zim elaman, likopchalarni ham qo'ydik. Yana nima qoldi ekan o'zi? Archa bayram. Dada, dada, chiqmaysizmi? Archani qanday bezatganimizni ko'ring. Xo'p, o'g'lim. Sizlar biroz o'tirib turinglar. Men hozir chiqaman, xo'p? Dada, mehmonlar kelishadimi? Ammam rosa tayyorgarlik ko'rganlar. Yo'q. Bugun har kim o'z uyida kutadigan bo'ldi, o'g'lim. Ular ertaga kelishadi. Qorbobochi, qorbobo qachon keladi? Qorboboni aytganman. Nusrat akanga. Olib kelaman degan. Kelib qoladi hozir. Tezroq kelsa yaxshi bo'lardi. Sarvar bezor qilib yubordi. Aytganday dedi. Tudi nima bo'ldi? Qorbobo olib keladimi? Eh. Tutu devdim-a. Sarvar menga qorbobo tutu olib keladi deb yuribdi. Bolam, tutu esimdan chiqibdi-ku, ha? Sen shoshmay tur. Dada. Hozir Sarvar rosa xafa bo'ladigan bo'ldi. Magazinlar ochiqmi-kin shu paytda? Nima deb o'ylaysan? Qush magazini ochiqdir-a? Bugun yangi yil. Qush sotadigan do'konlar ham yopilib qolgandir. Voy, qorbobo bo'lsa kerak. Qorbobo, qorbobo. Yur, Sarvar, sizlar o'tirib turinglar, men o'zim qarayman. Qorbobo bo'lsa chaqiraman, xo'p? Kim? Voy. Senga tut olib keldim. Voy, poli. Voy. Bu tutni men tushimda ko'rgandim. Uni menga oyim olib keldilar. Siz meni oyimmisiz? A, oyimmisiz. Ojon, nega shuncha paytdan beri kelmadingiz? Oyi. Necha mushkul davolaning so'rog'idan o'tdim hayot sinovlari qiynog'idan aylanayin yorug' kunlar quchog'idan shukr taqdir bizni yana uchrashtirdi necha mushkul davolaning so'rog'idan o'tdim hayot sinovlari qiynog'idan aylanayin Kuchog'idan shukr taqdir bizni yana uchrashtirdi Tanho dilda sarin sabo esmas derlar Chin oshiqlar ishqa
rıştasını dilge boyla. Şükür takdir bizni yana uçlaştırdı. Çarhı dünya bizge lütfu kerem aylap, yana utli nigahlarını tutaştırdı. Solun kendil rıştasını dilge boyla. Şükür takdir bizni yana uçlaştırdı. Dert kuvançım yürek bile bir müşt bar şirin yadı bağrım tınar bir suyu dilbentlerin başın sıra şükür takdir bizni yana uçraştırdı köksüm içine dert kuvançım yürek bile bir müşt bar şirin yadı bağrım tınar bir suyu başınsınlar şükür takdir bizni yana uçraştırdı armonu hicranlarını aşna etti yaşar edik ilk sevgiden dert yutu armonu hicranlarını aşna etti yaşar edik ilk sevgiden dert yutu kança günler kança Sını dilge boyla şükür takdir bizni yana uçlaştırdı çarhı dünya bizge lütfu kerem aylap yana utli nigahlarını tutaştırdı solun gendir riştesini dilge boyla şükür takdir bizni yana uçlaştırdı.